yopiq zapravka, charchagan asab, gapirilgan tanqid va 15 sutka. Zapravka ochilmaguncha yo'l bermaymiz. Mana Chinozani yo'lni yopib tashladi. Gaz zapravkadan oldidan. Ha, bu qishni ham o'tgan yilgidek qiyinchiliklar bilan amallab o'tkazdik. Asosiy muammolarda, xabarlarda, yangiliklarda, muzokaralarda metan bosh mavzu bo'lib qolaverdi. Kemaga tushganni joni bir deyilganidek, haydovchilar bir-birlariga yordam berib, amallab, soatlab, vaqt sarflab, qisqasi qishlarini yopiq zapravkalarda o'chirit kutish bilan o'tkazishdi. Metanlar o'zi nega yopilgan esingizdami? Havo sovuqligi bahona edi. Metan zapravkalar yopilishini, gaz muammosini mas'ullar havo sovuqligiga bog'lashgandi. Havolar isidi, lekin haliyam bitta gaz olish uchun 3,5 soat navbat bor. Havolar isidi, lekin haydovchilar haliyam gaz uchun ertalabgacha metan eshigida qolib ketishyapti. Havo isidi, lekin haliyam zapravkalar komissiya tekshiruvidan bekitib, kechki payt metanni yashirib sotishga majbur bo'lishyapti. Bu haqda oldin ham gapirgandik. Haydovchilar shaharning qayerda gaz borligini bilish uchun Telegramda o'zlari guruh ochib bir-birlariga yordam berishga urinishyapti. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzimsizlar? Mehnat turmukim bormi? O'chit qanaqa ekan? Assalomu alaykum gruppadaglar, tuzimsizlar. Gvardeyskiyda metan ishlayaptimi? Kim biladi? Xabaringlar bo'lsa aytib yuboringlar. Gaz zapravkalar bek bo'lib qoldi yoki shunaqa bo'lmasin, aka. Hammamiz zo'r bo'lib, inshaalloh zo'r Allohu samigramni hammasi yaxshi bo'lsin, aka. O'zbekistonliklar qiynalmasin, aka. Kemaga tushganni joni bir, hammada bir xil muammo, hammada bir xil tashvish. Tashvishi borga esa qush uchsa ham choradek ko'rinaveradi. Bugungacha metan juda ko'p muammolar tug'dirdi. Yangiliklarda bitta metanni gapirib boshiga 100 ta balo orttirgan G'ayrat Do'stov hali kecha sodir bo'lgandek hammaning esida. Yopiq zapravka, charchagan asab, gapirilgan tanqid va 15 sutka. Ajoyib kunlar yashadik ochiqchasi. O'rtada havo isigan kunlar ham bir qancha bo'ldi, lekin zapravkalar ochilmadi. Haydovchilar esa mas'ullarga har turli xabar yetkazishning yo'lini qilib ko'rishdi. Masalan, kecha Chinozda bo'lgan voqea. Zapravka ochilmaguncha yo'l bermaymiz. Mana Chinozani yo'lni yopib tashladi. Gaz zapravkadan oldidan. Ochiqchasi bilasizmi nima? Endi havo isigani uchun sekin-sekin zapravkalar ochilishi kerak. Bu haqda xabar ham berildi. Metan zapravkalar faoliyatiga qo'yilgan cheklovlar bosqichma-bosqich olib tashlanadi. Energetika vazirligi 6-mart kuni soat 9:00 dan e'tiboran metan zapravkalar faoliyati bosqichma-bosqich yo'lga qo'yilishini ma'lum qildi. Qayd etilishicha, mart oyining dastlabki kunlarida O'zbekistonda havo harorati keskin tushib, tabiiy gaz iste'molining ortishi va gaz quvurlarida bosimning pasayishiga sabab bo'lgan. Mazkur holatda birinchi navbatda aholi hamda ijtimoiy soha obyektlarini tabiiy gaz bilan ta'minlashga ustuvorlik qaratilgan va avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchalari faoliyati vaqtinchalik to'xtatilgandi. O'tgan kunlar mobaynida olib borilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida quvurlarda gaz bosimi normallashtirildi. U esa metan zapravkalar ish faoliyatini tiklash imkonini yaratdi, deyiladi xabar ma'lumotida. Ta'kidlanishicha, 6-mart kuni soat 9:00 dan e'tiboran metan zapravkalar faoliyati asta-sekin yo'lga qo'yiladi. Vazirlik keltirgan noqulayliklari uchun iste'molchilardan uzr so'radi. Bugun 6-mart, ertalab 9 dan boshlangan faoliyat qayerlarda amalga oshdi? Kommentariyada yozishingiz mumkin, lekin bir narsaga ozgina to'xtalib o'tishimiz kerak. Qish nomi bilan qish, u sovuq kelishi tabiiy hol. Ya'ni qishda 20 gradus issiq kuta olmaymiz har holda. Va shunday bo'lsa ham, har yil qishga tayyorgarlik yaxshi emasmi yoki yana nimadir sabab bormi, shu muammoga qayta duch kelaveramiz. Ya'ni bugun zapravka ochilsa, ertaga o'tgan oylardagi qiyinchilik esdan chiqishi mumkin, lekin bizga qish hali yana qaytib keladi. Keyingi yilni ham shunday zapravkada yashamaslik uchun sizningcha nimalar qilinishi kerak? Har yil voy sovuq bo'lyapti, ko'ryapsizlar-ku degan bahonalarga javob oldindan hal qilinishi kerak nazarimizda. Birovni dardini birov bilmaydi deganlardek, mashinasi gazda yurmaydiganlar uchun bu oddiy hol bo'lishi mumkin, lekin qishning qanchalik qiyin, qanchalik og'ir o'tganini istalgan gazda yuradigan shofyorlardan so'rashingiz mumkin. Demokrat.uz dasturida hozircha shular. O'zingizni ehtiyot qiling.